Dillarni og'ritmoq gunoh bilib qo'y. Kimni xafa qilsang uzr so'rab qo'y. Agar ular qalbingga azor bersalar, Allohimdan ularga bir baxt tilab qo'y. Ehson uchun doim ochilsin qo'ling, savobi tegsagar ochiqdir yo'ling, omadga to'ladi o'nging ham so'ling, Allohimdan chiroyli ajr tilab qo'y. Hayot nima o'zi, o'lguncha sinov. Kimdir rohat ko'rsa ko'rmaydi birov, umring o'tib soching bo'lguncha qirov, Allohimdan tuganmas sabr tilab qo'y. Gunohlar deysanmi, gunohsiz kim bor? Bilib turib gunoh qilamiz takror, gunohi bo'lmagan bir Parvardigor, Allohimdan o'zingga bir af tilab qo'y. Senga arzimadim, kechir meni baxt. Gullar, kuylar, sharlar meniki emas. Qorong'u burchakka berkinib olib, qora kunlarimni yashab bersam bas. Senga arzimadim, kechir meni baxt. Sen juda chiroyli, sho'x va qizg'insan. Menga ko'z rasmini chizib qo'ygan vaqt mayusman, og'riqli. Jimman, xorg'onman. Lekin seni juda istagan edim. Hech yo'q, bir tong qadar birga bo'lishni, hidinga, husninga, taftinga botib o'lgan yuragimni tiriltirishni. Onasi suymagan o'gay boladek turtilib, urilib yashayman yana. Meni mensimasdan bir chetga otding, sen ko'pga keraksan. O'zing asra. Har bitta ko'ngilning hikoyasi bor. Boshlangan har yo'lning nihoyasi bor. Nur borki soya bor derlar asaldan yilt etgan chiroqning parvonasi bor. Umring daftarini ochib ko'r qani. Bir marta niqobing yechib ko'r qani. Joningni tinch qo'ygin nafsingdan bir kun. Yoki bir lahzaga kechib ko'r qani. Aytganing o'zingga qaytganda chida. Uvol qilding, uvol tutganda chida. Yiqilsa qo'lidan tutmaganlaring endi qaddin tutib yutganda chida. Yaxshi gapga chiqar ilon inidan, qilichlar chiqmasdan turar qinidan. Birov aybini yop, aybing yopilib osonroq o'tasan sirot yo'lidan. Jahlingu nafsingni so'ziga kirma, yaxshilik qilmasang, yomonlik qilma. Tobutni ko'rdim men juda yaqindan. Tilim tanglayimga yopishib qoldi. Yuragim tomondan bir sanchiq turib, oyog'im tomiri tortishib qoldi. O'lgan men emas, lekin qo'rquvdan. Rangim bozarganin sezdim o'zim ham. Arslonga duch kelgan kiyik ko'zidek katta-katta bo'lib qotdi ko'zim ham. Kalima aytmoqchi bo'ldim negadir alif yo'q, lomu mim deya olmadim. Bugun bir omadim tirikligimdir. Hali nafasdaman, hali o'lmadim. Belim singunicha o'qiyin namoz. Ko'z yosh qolmaguncha yig'lay haq deb. Manglaydan silqigan terdek chiqsin jon, go'rda ayta olay Robbim Alloh deb. Qiblaga yuzlanib qoldim mixlanib. Marjondek tizildi iqrorim rostim. Mendek gunohkorni ko'tarib yurgan ona yer yuziga yuzimni bosdim. Qo'rquvdan xurpayib ketdim bir qushday. Jonim Xudo dedim, jon Xudo dedim. Bo'g'ilgan, titragan zaif ovozda bo'ldi, boshqa gunoh qilmayman dedim. Tobutni ko'rdim men juda yaqindan. Foniy dunyo havasidan to'ydi yurak. O'lgim kelmas, yelkam to'la gunoh bilan.
Endi menga joy namozu sajda kerak. Meni biroz yolg'iz qo'ying Alloh bilan. Kofirlarning zulmidan ko'nglim yig'lar. G'aflatlarda o'tgan har kun bag'rim tig'lar. Yer ostida yotganimda kim ham yoqlar. Meni biroz yolg'iz qo'ying Alloh bilan. Qalbimdagi gaplarimni aytmoqchiman. Hidoyatga, haq yo'liga qaytmoqchiman. Chin yurakdan yig'lab tavba qilmoqchiman. Meni biroz yolg'iz qo'ying Alloh bilan. Alloh meni dardlarimni jim tinglaydi. Boshim g'amda bo'lganida u qo'llaydi. Meni hech kim Allohchalik tushunmaydi. Meni biroz yolg'iz qo'ying Alloh bilan. Namozlarda Allohimga yig'layman zor. Bemehrlar yurak bag'rim qilishar xor. Allohimga aytar qalbda gaplarim bor. Meni biroz yolg'iz qo'ying Alloh bilan. Foniy dunyo havasidan to'ydi yurak. O'lgim kelmas yelkam to'la gunoh bilan. Endi menga joy namoz va sajda kerak. Meni biroz yolg'iz qo'ying Alloh bilan. Sen meni shunchaki yaratganing yo'q. Shunchaki yashashni men odat qildim. Shundanmi xushusiz, huzursiz quruq shunchaki jongina ibodat qildim. Saodat asbobi kalomingda jam, yo'lga rahnamoyu ko'ngilga malham. Qur'on o'qisam-da har on o'qisam bo'g'zimdan o'tkazmay tilovat qildim. Rasuling so'ziga quloğum tutdim. Lekin qalb quloğun qattiq bekittim. Asli kimligimni ancha unutdim, shayton da'vatini ijobat qildim. Dardlarga darmonim istig'for, ammo quruq oh vaqtlarni bo'lar deb davo. Xastek hasratimni etib muammo uchragan har kasga shikoyat qildim. Riyo libosini kiyib tanimga, maqtovlar yog'dirib o'zim shanimga, zarra amal qilmay o'rganganimga sayrab o'zgalarni hidoyat qildim. Shuncha xato bilan qarab kechamga, gunohlar yukidan botgan chag'amga, ko'zlarim chirt yumuq boqib olamga o'zimni anchayin xijolat qildim. Sen meni shunchaki yaratganing yo'q, shunchaki yashashni men odat qildim.